Selamun aleyküm aziz yurttaşlar. Balon Neşk Pazarı. Bana bir gün 17. Avgust'a, 17. Avgust'ta bana Begizyon Tağamız Xo'jabod, Andijon viloyati Xo'jabod tumanidan kelib mana ikkinchi bora. O'tgan safar 200 topib ketdilar. Yana 200 dona Pavloniya FT navidan o'zishlarga ishqiboz bo'lib yana kelibdilar mana. Xudo xolasa o'tgan safarga ko'chatlar qaysi oyda olib ketiladi? May. Mayda bir 15larda. Oxirroqda deb. Ha, oxirroqda. Mayda oxirroqda. Qancha bo'ldi hozir? Taxminan. Hozir biz 7 metr. 7 metr bo'lardimi? Taxminan shunaqa. 6 metr. 6 metr, 7 metr bo'lib qoldi. Shunaqami? Yaxshi qarasizlar-da, xudo xolasa. Ha, ko'rsatmasin. Yaxshi. Xudo xolasa suvlarini berib, dorilarini, agrotexnikalarini dorilasa, to'g'ri qo'llansa, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Kuzgacha yana hali 1 metr o'sadi, xudo xolasa. 1 metr, 1.5 metr kamida. Ha, xudo xolasa. Ko'chatlar yoqdimi, xudo xolasa, Bek tog'a? Xudo xolasa. Xursandmisizlar? Alloh barakatli qilsin. Salomat yetib olinglar. Xudo xolasa telefonlashib turamiz. Xudo xolasa, duo qilib turasizlar. Xudo xolasa, xo'p, yaxshi bo'ldi, xo'p. Bu choy poy ichmadik-ku.